men <mim> bir voqeani sizlarga eslatay makka mukarramada abdulloh eshon degan kishi bilan tanishib qoldik bu odam o'ttiz yildan beri makka shahrida imomlik qilar ekanlar shu odam ertamatan meni oldimga kelib men sizni bir joyga olib boraman bir moshina aytaymi dedim desam yo'q biz boradigan joylarga yalangoyoq boriladi dedi hazrati musoga aytilingan topshiriq <ını> esingizdami deydi <face> alloh taolo aytadiki ey muso kavushingni yech sen muqaddas joyga kelyapsan men sizni shunaqa joyga olib boraman deydi ertamatang yurganmiz hazrati rasulullohni tug'ilgan joylari qo'y boqqan joylari abu bakr siddiqni uylari hadicha onamizni uylariga birma bir olib borib o'tiring deydi o'tiraman o'sha joyga aytib beradilar mana shu joyda shunday voqea bo'lgan mana shu joyda shunday voqea bo'lgan aytib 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 bir narsa aytib berdilar yaqinda bir voqea bo'ldi bir ulug' kishi makkaga keladigan bo'ldilar biz u kishini kutib olishimiz kerak dedilar kutib oldik u kishini mehmonxonaga joylayotsak men bir zarur ishim bor nima ishingiz bor makka shahrida palondaqa degan qishloq bormi ha bor meni o'sha yerga olib boringlar ho'p bir kun dam oling yo'q men juda yam muhim ish bilan kelganman o'sha joyda mana bunaqa ish qiladigan palonchi degan odam bor ekan topinglar debdi hozir deydi birposda bo'lar bo'larekan odamni deydi darrov u joyda hokimiyat bilan aloqa qildik topdik bordik deydi makkani hokimi bu kishi makkani mashoyihlari va haligi odam cha bizni ko'rib haligi odam oyoq qo'li qaltirab u sizlar nimaga keldilaring deb desa sizni ziyoratingizga keldik yo'q sizlar xato qilyapsizlar men sizlar ziyorat qiladigan odam emasman desa haligi odam aytdiki hoy birodar seni isming palonchimi ha palonchi sen palon joyda ishlaysanmi ha o'sha yerda ishlayman qo'lini ushlab senga rasululloh salom aytdilar <laughs> va menga bir topshiriq aytdilar seni ko'ngling xotirjam bo'lsin rasululloh seni shafoat dedi <laughs> buni odam aytyapti deydi ey birodar deydi men umrim fido bo'lsin sen qilgan ishga sen nima qilgansan dedi yo'q bu odam yerga o'tirib olibdida sizlar xato qilyapsizlar debmi o'ziga o'zi qo'liga urarmish sizlar xato qilyapsizlar bunaqa bo'lmagan men xato qilmayapman men bu tushni bir necha marta ko'rdim sen hozir aytasan menga qilgan ishingni nahotki robbim mendan shu ishni qabul qilgan bo'lsa men bitta maqsadim bor edi rasululloh meni shafoat qilsalar deb bir ish qilganman qo'shni o'lib qolgan shu kuni men allohga ahd qildim ey robbim men bir faqir odamman palon joyda ishlayman men oylik olaman oyligimni yarmini shularga beraman shu kungacha ahdimda turibman debdi voy birodarlar mana shu narsani uch yil qilgan ekan shu odam uch yil shu ishni qilgan buni bola chaqasi och qolmagan rozzoq alloh bu odam allohga ahd qilgan bitta o'zi shu ishni qilgan rasululloh salom yuboryaptilar rasululloh elchi yuboryaptilar aytib qo'y men uni shaboat qilaman deyaptilar <laughs> niyatingiz shunday bo'lsin shuni qila olmaysizmi ma? sizga mana shu ishni qilish uchun yuzta odam On kerakmi o'nta odam kerakmi o'zigiz yetasiz faqat xolis qilsangiz